Urganch davlat pedagogika institutida ta'lim va tarbiyada jadidchilik harakati namoyandalarining o'rni mavzusida Respublika ilmiy-amaliy anjumani bo'lib o'tdi. Anjuman tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Ilm va ma'rifat hamma narsaning kalitidir degan edi buyuk jadid ma'rifatparvari Mahmudxo'ja Behbudiy. Jadid bobolarimizning asl maqsadi ham xalqni ilm va ma'rifat orqali ongini o'stirish, jamiyatni taraqqiy toptirish edi. Bir g'oya ostida birlashib, yurt uchun jon fido qilgan ma'rifatparvarlarimizni bugun yosh avlodga tanitish, ularga mos yangi fikr, yangi g'oyalar yaratishga undash, ilm olishga ishtiyoqini uyg'otish maqsadida turli tadbirlar o'tkazilmoqda. Urganch davlat pedagogika institutida aynan shu ezgu g'oyalarga bag'ishlangan ta'lim va tarbiyada jadidchilik harakati namoyandalarining o'rni mavzusida Respublika ilmiy-amaliy anjumani ilmsevarlar ishtirokida o'tkazildi. Tadbir avvalida mehmonlar talabalar bilan suhbat qurib, ularga jadidlarning hayot va ilmiy qarashlari haqida ma'lumotlar berdilar. Anjumanda respublikamizning turli hududlaridan yetakchi olimlar, pedagoglar, tadqiqotchilar va yosh mutaxassislar ishtirok etishdi. Tadbir davomida viloyatimizda yashab, jadidchilik faoliyatini olib borgan ajdodlarimiz haqida ham so'z yuritildi. Olib borilayotgan ilmiy izlanishlarga ham alohida to'xtaldilar. Anjuman jadidlarning boy merosini o'rganish, ularning ta'lim tizimini isloh qilishdagi sa'y-harakatlarini tahlil qilish va zamonaviy pedagogikada qo'llash imkoniyatlarini muhokama qilish uchun ham muhim platforma vazifasini o'tadi. Jadidchilik harakati haqida gapirgan paytda eng avvalo aytishimiz kerakki, jadidchilik harakati fenomenini asosini yuqori aqliy salohiyat tashkil qiladi va aynan 20-asr boshlarida vujudga kelgan jadidchilik harakati namoyandalari Yevropaning ilg'or tajribalari asosida uni sharqning madaniyatiga qo'shgan holatda bir rivojlangan ta'lim tizimini hamda mana shu mamlakatimizni ana shu paytdagi sovetlar tuzumidan qutqarishga alohida e'tibor qaratganlar va mana shu yo'lda o'zlarining faoliyatini amalga oshirganlar. Bugun o'tkazilayotgan mana shu ilmiy-amaliy anjumanimizda ham o'z ma'ruzalari bilan ishtirok qilayotgan tarixchi, filolog olimlarimiz, pedagog olimlarimiz mana shu jadidchilik harakati namoyandalarini yoshlar tarbiyasidagi ularning ilmiy merosini o'rni haqida atroflicha o'zlarini fikrlarini bildirmoqdalar va aynan aytishimiz mumkinki, ushbu anjumanimizda birlamchi manbalar asosida, turli arxiv materiallari asosida to'plangan boy ilmiy shu merosni ilmiy maqola shaklida bugun ustozlarimiz taqdim qilmoqdalar va bu konferensiyamizning nufuzini yanada oshirishga xizmat qiladi. Ma'ruzalarda jadidlar tomonidan asos solingan maktablar, o'quv dasturlari va pedagogik usullar atroflicha tahlil qilindi. Xususan, ular targ'ib qilgan ona tilida ta'lim berish, yangi usul maktablarni joriy etish, qizlar ta'limiga e'tibor qaratish, dunyoviy fanlarni o'qitish zaruriyati kabi masalalar alohida ta'kidlandi. Shuningdek, jadidlarning shaxs kamolotiga, vatanparvarlik va milliy g'urur ruhida tarbiyalashga qaratilgan qarashlari ham keng muhokama etildi. Xorazm jadidlari vakillari shu davr manbalarida qayd etilgan, jumladan Polvon Niyoz Hoji Yusufovning Yosh xivaliklar tarixi asarida va boshqa ko'plab qo'lyozma manbalarda, arxiv hujjatlarida ularning nomlari keltiriladi va umumiy soni 40 dan ortiq ekanligi ma'lum. Bugungi kungacha ularning juda ko'pchiligini faoliyati, siyosiy hayoti haqida, taqdirlari haqida maqolalar, materiallar e'lon qilingan va ularning nomlari tarix kitoblariga, zarvaraqlarga bitilgan. Bugungi kunda biz arxiv tadqiqotlarini ham olib bormoqdamiz. Ushbu arxiv tadqiqotlari O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2024-yil iyuldagi Qatag'on qurbonlari xotirasini abadiylashtirish chora-tadbirlari va ularning merosini o'rganish xususidagi qarori asosida yanada kengaytirildi va biz yopiq arxiv ma'lumotlarini ham ilmiy muomalaga tortib, uni xalqimiz vakillariga taqdim etmoqdamiz. Hozirgi kunda Urganch davlat universiteti tuzilmasidagi Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi viloyatimizdagi va respublikamizdagi oliy ta'lim muassasalari bilan yaqindan hamkorlik o'rnatgan va bizning muzeyimizga talabalar tashrifi muntazam tashkil etiladi. Jadidlarning harakatini, qatag'onlar harakatini chuqur o'rganib kelyapman. Shulardan meni ko'proq qiziqtirgani Farg'onada tug'ilib o'sgan, Namanganda tug'ilgan, Qo'qon shahrida o'qigan Osmon Nosir haqida bo'ladi. Osmon Nosir qisqagina hayot kechirdi, bor yo'qi 32 yil umr ko'rdi. U qatag'onlik davrini birinchi dastlabki qurbonlaridan bo'ldi. Shuning uchun ham uni Xorazm bilan bog'liq joylari,
Xorazmga kelgani 1935 yilda Xorazmga kelib, aprel, may, iyun oylarida Xorazmda adabiy muhitchilikka yordam bergani, Xorazm viloyat teatrini yo'lga qo'yilishi masalasi, gazeta maqolalar chiqarib, bu Xorazm xalqiga uyg'onish davri, qatag'onlik davrini yarqin yulduzi sifatida yaxshi she'rlar, yaxshi dramalar, yaxshi g'azallar aytib bizni ruhlantirdi. Osmon Nosirni, qatag'onlik davrini qurbonlarini, jadidlarni harakatini, merosini chuqur o'rganishi kerak va bugungi mustaqil hayotimizni, farovon hayotimizni barcha sharoitlaridan mamnun bo'lib, kelajak sari ilgarilab borishimiz kerak. Abdulla Avloniy fikr qilingiz, ilm olingiz, chunki ilm va ma'rifat xuddi quyosh nuridek barcha qorong'uliklarni yoritadi degan edi. Ushbu anjuman jadidlarning ana shu yorqin g'oyalarini yana bir bor xalqimizga yetkazish, yosh avlodni ularning merosi bilan tanishtirish uchun muhim qadam bo'ldi. Anjuman yakunida ta'lim va tarbiya sohasida jadid g'oyalarni yanada kengroq tatbiq etish, ilmiy tadqiqotlarni chuqurlashtirish va ushbu mavzuda yangi nashrlar yaratish bo'yicha takliflar ilgari surildi. Tadbir yakunida mehmonlar Urganch davlat pedagogika instituti hududida tashkil etilgan jadidlar bog'ini tomosha qildilar.